Suddan chaqiruv qog'ozi keldi. Fuqarolik sudi deb aytaylik, mayli. Iqtisodiy sudmi, fuqarolik sudmi. Juda ko'pchilik odam o'zicha o'ylar ekan, agar men sudga bormasam, sud hech narsa qila olmaydi. Shu fikrlarni miyadan olib tashlanglar, iltimos. Qarang, fuqarolik sudiga bormasangiz nima bo'ladi? Fuqarolik sudiga bormasangiz yoki iqtisodiy sudga bormasangiz, sud sizsiz ham o'taveradi. Siz javobgar bo'lsangiz, sizni bo'yningizga shu javobgarlik 100% tushadi. Siz sudga borib turib, agar nimalardir e'tiroz bildirib, nimalardandir uni rad qildirishingiz mumkin bo'lsa, imkoniyatingiz bo'lsa, sudga bormasangiz, umuman borma desa, повестка keldi, hech narsa qila olmaydi. Sud sizni 100% javobgar qilib, sizga qarshi chiqadigan hal qiluvchi qaror chiqaradi. To'g'ri, sirtdan hal qiluvchi qaror chiqishi mumkin. Agar umuman bormagan bo'lsangiz, sirtdan hal qiluvchi qaror chiqishi mumkin. Agar bir marta borib qo'yib, keyin bormasangiz, siz ham chiqarib yuboradi. U sirtdan bo'lmaydi, o'sha konkretniy hal qiluvchi qaror chiqadi. Fuqarolik sudida, iqtisodiy sudda bitta narsa bor. Aybdorlik prezumpsiyasi. Qarang, jinoyat sudida, ma'muriy huquqbuzarlik bo'yicha sudda siz aybsizlik prezumpsiyasi bor deymiz. Fuqarolik sudida, iqtisodiy sudda, yana ma'muriy sud bor. Bu yerda aybdorlik prezumpsiyasi, ya'ni siz aybdorsiz. Siz borib sudda o'zingizni aybsiz ekanligingizni, ya'ni sizni aybingiz yo'qligini siz isbotlab berishingiz kerak. Tushunarlimi? Bu yerda teskari ishlaydi. Demak, unaqa suddan sizga chaqiruv qog'ozi hal keldimi, bo'ldi. Bu narsa sizga katta signal bo'lishi kerak. Ya'ni, demak, menda problema bor. Bu narsani borib hal qilishimiz kerak. Va uni issig'ida hal qiling. Yurib o'tkazib yorib, keyin sizga nisbatan hal qiluvchi qaror chiqqandan keyin apellyatsiyaga borib uni qaytarish u 2 barobar sizga zarar. 2 barobar bizani yutib chiqishimiz imkoniyatimizni kamaytiradi. Va yana yuraversangiz hech narsa qila olmaydi desangiz, muddatlar ham chiqib ketadi. Mana sud ishi boshlandi, muddat degan narsa yuradi. Уже da'vo muddati boshqa protsessual huquqiy muddatlar paydo bo'lish boshlaydi. Va siz yuraversangiz muddat o'tib ketadi. Ketdi keyin shu bilan. Siz hayotda uni hal qila olmaydigan darajaga olib borib qo'yasiz. Shuning uchun hushyor bo'linglar. Agar sizga fuqarolik iqtisodiy suddan yoki boshqa suddan kelsa, borishga harakat qiling. Qochmang suddan. Suddan qochish u muammoni hal qilish emas. Jinoyat sudi u tem bo'liyor, jinoyat sudiga. Oyog'ingizni yerga tekizmasdan olib kelishadi. Tutib olishadi любой joyda. Ma'muriy huquqbuzarlik ham shunaqa. Endi ma'muriy huquqbuzarlik to'g'ri siz javobgar qilib qo'yadi, bo'ldi. U pachakilashib, voy, bam kelmas ekan, endi nima qilsak ekan, mana aybdor bo'lsa, aybdor bo'lmasa nima qilamiz deb o'tirmaydi. Shu narsani yaxshilab bilib oling. Bilib bitta joyga yozib qo'ying yoki o'zingiz shu narsaga e'tibor bering. Do'stlaringiz bo'lashib qo'ying. Yangi videolarimiz chiqadi. Like bosing, obuna bo'ling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.